videoda reklam. O'zga sayyoraliklar haqiqatan ham mavjudligi va ular bizga signallar yuborishi haqiqatmi? Aslida odamlar qachon paydo bo'lgan va biz Atlantidani qayerdan izlashimiz kerak? Tez orada siz barchasini bilib olasiz. Ushbu sonda biz sizlarga butun jahon tarixini o'zgartirib yuborishi mumkin bo'lgan topilmalarni namoyish etamiz. Ushbu video sizning sayyoramiz haqida bo'lgan tasavvuringizni o'zgartirib yuboradi. Demak, assalomu alaykum. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bu Fakt kanali yana e'tiboringiz markazida. Radio to'lqin. Mana bir necha 10 yildirki odamzod haqiqatan ham mavjudmi yoki bularning hammasi shunchaki uydirma va butun koinotda biz yagonamizmi? Shuning ustida bosh qotirib kelmoqda. Go'yoki olimlar o'zga sayyoraliklar mavjudligini isbotlaydigan dalil topganday. Olimlar quyoshga eng yaqin bo'lgan Proxima Centauri nomli yulduzdan radio to'lqin tarqalayotganini aniqladilar. Signal radio chastotasi spektrining tor diapazonidan kelgan. Uning chastotasi 982 MHz bo'lgan. Uni radio nuri deb atadilar. Oldinlari astronomlar bunday signallarni eshitganlar, lekin ularga tabiiy javob topishga muvaffaq bo'lganlar. Bu safar signal olimlarni qiziqtirib qoldi. Chunki oldinlari Proxima Centauridan bunday holatlar kuzatilmagan edi. Signalni yaxshilab o'rganib chiqqan olimlar uni yer uskunalari yoki yaqinidan uchib o'tayotgan Sputnik yuborgan bo'lishi mumkin degan xulosaga kelganlar. Shunga qaramay ko'plab odamlar ularning fikrlariga qo'shilmadilar. Ularning fikricha signalni uskuna yubormagan. Birinchidan inson qo'li bilan yaratilgan uskunadan 982 MHz signal diapazonga tushmasligi kerak. Ikkinchidan signal yerdan 4.2 yorug'lik yili uzoqlikda joylashgan Proxima Centauri tizimidan yuborilgan. Olimlar bu signalni odam qo'li bilan yaratilgan uskuna yuborgan deb hisoblayotgan bo'lsalarda, hatto ular ham uni biz bilan bog'lanishga harakat qilgan o'zga sayyoraliklar yuborganligini ham ehtimoldan chetda qoldirmayaptilar. Agarda bu shunday bo'lib chiqsa, ushbu radio to'lqin butun tarixni o'zgartirib, hatto biz o'zga sayyoraliklar bilan aloqa bog'lashimiz mumkin bo'lgan yangi davrni boshlab berishi mumkin. Homo sapiens. Maktab davridan bilamizki, Homo sapiens bu Afrikada bundan 200 ming yil oldin paydo bo'lgan tur hisoblanadi. O'shanda mitoxondrial momo havo yashagan. U zamonaviy insoniyat mitoxondrial DNKni meros qilib olgan ayol. Shunga qaramay olimlarning yangi topilmasi ushbu faktni yo'qqa chiqarib, butun jahon tarixini o'zgartirib yuborishi mumkin. Ushbu topilmalar Homo sapiens biz o'ylagandan ancha oldin paydo bo'lganini tasdiqlaydi. 2017-yilda olimlar Marokashdan odamlar qoldig'i va ular foydalangan ish qurollarining qoldiqlarini topdilar. Ular bizga ma'lum barcha Homo sapienslarning qoldiqlaridan 100 minglab yil ulug'roq bo'lib chiqdi. Ularning yoshi taxminan 315 ming yilni tashkil etadi. Bundan tashqari qoldiqlarning topilgan joyi shuni ko'rsatadiki, oldinlari Homo sapiens bitta muqim joyda yashamaganlar. Ular butun Afrika bo'ylab tarqalganlar va har xil guruhlar zamonaviy odamlarning paydo bo'lishi uchun o'z hissasini qo'shgan bo'lishi mumkin. Shuningdek, zamonaviy odamlar va neandertallarning mitoxondrial DNKsini o'rganib chiqqan olimlar, neandertallar va zamonaviy odamlar taxminan 500 ming yil avval, o'ylanganidan ham ertaroq ajralib chiqqan bo'lishi mumkinligini taxmin qildilar. Bularning hammasi shuni anglatadiki, biz bilgan tarix unchalik ham to'g'ri emas. Amerikani ochilishi. Biz Amerikani ochilish haqida gapirganimizda xayolimizga birinchi bo'lib Kristofor Kolumb keladi. Chunki biz o'qigan tarix kitoblarida aynan u 1492-yilda yevropaliklar uchun yangi olamni ochib bergan. Lekin yana bir versiya ham bor. Unga ko'ra Kolumbni skandinaviyalik dengizchilar dog'da qoldirganlar va ular Amerika qirg'oqlariga bir necha asr oldin yetib kelganlar. Bir qancha oldin topilgan topilmalar buni rad etmoqda va ularga ko'ra Amerikani xitoyliklar ochgan. Bundan tashqari ular buni ancha oldin amalga oshirganlar. G'alati eshitilishi mumkin, lekin bu haqiqat bo'lishi ham mumkin. Bir necha yil oldin tadqiqotchilar Amerikaning Albuquerque shahrida Amerikaga mos bo'lmagan yozuvlar o'yib yozilgan qoyani topdilar. Olimlar yozuvlarni o'rganib, bu Zhang Wen xati ekanligini aniqladilar. Bu miloddan avvalgi 14-11 asrlarga oid birinchi Xitoy harfini ifodalovchi piktogrammalar.
lingvistlar allaqachon 80 dan oshiq yozuvlarni o'qishning uddasidan chiqdilar va ularda qandaydir sayohat haqida gapirilayotganini aniqladilar. Bularning barchasi shuni anglatadiki, Kolumbdan 3000 yil oldin xitoyliklar Amerikaga yetib kelganlar va o'zlarining sayohat haqida qoya toshlarga yozib qoldirganlar. Xo'sh, hozircha bularning barchasi nazariya xolos, lekin ular tasdiqlansa, butun jahon tarixi umuman o'zgarib ketishi mumkin. So'nggi vaqtlarda olimlar Amerikaga bog'liq ko'plab yangiliklarni amalga oshirdilar. Bu esa biz bilgan yangi dunyo tarixini xato ekanligini tasdiqlashi mumkin. Masalan, Amerikada joylashgan ba'zi o'ylab topilgan va afsonaviy joylar haqiqiy bo'lishi mumkin. Bular haqida va bundan tashqari butun dunyo tarixini o'zgartirib yuborishi mumkin bo'lgan boshqa topilmalar haqida to'liqroq ma'lumotga ega bo'lish uchun bizni kuzatishda davom eting. Oq shahar. Agarda siz Markaziy va Janubiy Amerika mamlakatlari tarixi va mifologiyasiga qiziqsangiz, Eldorado haqida eshitgan bo'lishingiz aniq. Bu oltinga va qimmatbaho toshlarga boy bo'lgan mamlakat. Eldoradodan tashqari mahalliy afsonalarda yana bir joy bor va uni Oq shahar deb ataydilar. Bu Janubiy Amerikadagi Eldoradoning Gondurascha analogi hisoblanadi. Eldorado haqiqatan ham mavjudmi bilmaymiz, lekin Oq shahar unchalik ham afsonaviy shaharga o'xshamaydi. Chunki bir qancha vaqt oldin uni topdilar. Bir necha yil oldin olimlar Gondurasning shimoli sharqida joylashgan Lamaskitin junglisida qadimgi sivilizatsiyani topishga muvaffaq bo'ldilar. Ularning fikricha aynan u Oq shahar bo'lishi mumkin. Ushbu yo'qolgan hududni topish uchun olimlarga harbiylarning yordami kerak bo'ldi. Bu joyni uzoq vaqt hech kim topolmaganini kech ham hayron qoladigan joy yo'q. Olimlar junglida 1000 yildan 1400 yilgacha bo'lgan davrga mansub 52 ta artefaktni topishga muvaffaq bo'ldi. Ushbu artefaktlarni afsonalarda tasvirlangan buyumlar bilan solishtirib, olimlar bu Oq shahar aholisi qoldirgan yodgorliklar degan fikrga keldilar. Demak, bu joyni endi afsonaviy deb atab bo'lmaydi. Atlantida. Atlantida bu yana bir afsonaviy joy. Ushbu orol Aflotun asarlarida tasvirlangan va asrlar davomida odamlarni bu joy haqiqatan ham mavjudmi yoki yo'qmi degan savolga javob izlashga majbur qilgan. Yaqinda topilgan topilma Atlantida haqiqatan ham mavjudligini ko'rsatishi mumkin. Bir necha yil oldin bir dayver Sisiliya sohillarida sho'ng'ishni amalga oshirgan va u suv ostida noodatiy bir narsani topgan. U avvaliga oltin topdim deb o'ylagandi, lekin ma'lum bo'lishicha u oltin topmagandi. Yarim ming yil oldin suv ostiga g'arb bo'lgan kema ostidan u 39 ta quymani topdi. Ushbu quymalarning tarkibini o'rganib olimlar Aflotun o'z asarlarida ta'riflagan metal bilan bog'liqlik borligini aniqladilar. U Atlantlar juda katta miqdorda orixalkaga egalik qilganlari haqida yozgan. Bu sirli metal bo'lib sayyoramizning deyarli hech qayerida topishning iloji yo'q. Bu dayver Atlantidadan qolgan buyumni topganligini anglatadimi? Balki Atlantida bizga juda ham yaqindir va juda muhim yangilikni amalga oshirish uchun yana biroz izlash kerakdir. Sivilizatsiya. Atlantidaning mavjudligi yoki yo'qligi haqida uzoq bahslashish mumkin. Biz Atlantlar sivilizatsiyasining haqiqatan ham mavjudligini tasdiqlaydigan aniq va rad etib bo'lmas dalilni haligacha topganimiz yo'q. Lekin olimlar boshqa bir sivilizatsiyaning izini topishga muvaffaq bo'ldilar. 2018 yil arxeologlar Hindistonning Maharashtra shtatida petrogliflarni topdilar. Bu fanga noma'lum sivilizatsiya vakillari tomonidan yaratilgan qoyatosh o'ymakorligi. Tasvirlar tuproq qatlami ostida yashiringanda va shuning uchun hech kim uni payqamagan. Biroq ularning ba'zilarini aholi bilardi. Bu joylar muqaddas hisoblanadi. Ularning oldiga ziyoratchilar keladi. 52 ta qishloq atrofida petrogliflar topilgan. Ammo ulardan faqat 5-tasining aholisi bu obyektlar mavjudligi haqida bilardilar. Tahlillar tasvirlarning yoshi kamida 10 ming yil ekanligini ko'rsatdi. Petrogliflarning aksariyati qoyali, yassi yon bag'irlarda yaratilgan. Mutaxassislarni mavzularning xilma-xilligi hayratda qoldirdi. Qadimgi mualliflar hayvonlar, qushlar, odamlar va geometrik shakllarni tasvirlaganlar. Ular Hind petrogliflari sayyoradagi eng qadimiysi bo'lishi mumkinligini istisno qilmaydilar. Bir necha yil oldin Shvetsiyada ish olib borgan arxeologlar juda ham qiziqarli va noodatiy artefaktni topishga muvaffaq bo'ldilar. Bilagiga oltin manjet taqilgan bronza qo'l. Uning oldida esa odam qovurg'asi va ingichka xanjar bor edi. Olimlar topilma bilan qancha uzoq ishlagan bo'lsalar, shuncha ko'p hayron qoldilar.
Buni hech ajablanadigan joyi yo'q. Chunki radiouglerodli tahrir natijasi ko'ra ushbu qadimiy buyumlarning yoshi 3,5 ming yilni tashkil etadi. Bu shuni anglatadiki, sun'iy qo'l nafaqat Yevropa bronza davrining haqiqiy artefakti, balki topilgan inson tanasining bir qismini ifodalovchi eng qadimgi figuradir. Eng eski rang. Bir qancha vaqt ilgari avstraliyalik olimlar sayyoramizdagi eng qadimgi rangni topishga muvaffaq bo'ldilar. Uning yoshi 1.1-1.5 milliard yilni tashkil etdi. Eng qadimgi rang Sahroi Kabir cho'lida toshlar ostidan topilgan. Olimlar tomonidan kashf etilgan yorqin pushta pigment ilgari ma'lum bo'lgan har qanday rangdan taxminan 500 million yil kattaroqdir. Lekin bu rang qayerdan paydo bo'ldi? Tadqiqotchilarning fikricha, pushta rang bu yer yuzida ilk hayvonlar paydo bo'lishdan oldin mavjud bo'lgan molekulalar qoldiqlari. Aniqroq aytadigan bo'lsak, bu yer yuzidan yo'q bo'lib ketgan qadimiy okeanda yashagan fotosintetik organizmning chiqindi mahsuloti bo'lgan xlorofilning molekulalar qazilmasidir. Albatta, bu juda qiziqarli, lekin bu topilmaning muhimligi nimada? Olimlarning aytishicha, topilmaning muhimligiga ikkita sabab bor. Birinchidan, biz qadimgi pigmentlarni ko'rishimiz mumkin. Ikkinchidan, bu tadqiqotchilarga yer yuzida milliard yil oldin hayot qanday ko'rinishda bo'lganini taxmin qilish imkonini beradi. Bugun e'tiboringizga havola qilmoqchi bo'lgan qiziqarli ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.